Kim kanalimiz obunachilari mana. Xudo xolasa qo'ralar to'ldi. Hammasi Qirg'izistonniki mana. To'xla deganlar to'xla, mana qo'chqorlar bor. To'xla sovlovlarimiz. Mana. O'roqqa mana. Olaman deganda qo'chqorimiz ham bor mana. 4. Mana bu yoqda 2 tish, 4 tish, 6 tishgacha sovlovlarimiz bor. Xudo xolasa qo'ylar siyrab kelaverasizlar. Manzilimiz Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'i. Mana obunachilarimiz kelaverasizlar mana. 6 milliondan boshlanib ha ketaveradi. Tanlashingizga qarab kelishtirib chiroyli qilib dastavkalarni qilib. Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i. Xudo xolasa qo'ylar siyrab. Bemalol ko'l kirib tanlab olaverasizlar. Urug'lar qo'chqor qidirganlar mana. Tirik vazniga ham 150 kilo atrofida. Qo'ralar to'la, xudo xolasa. Ishlarni bitadi, kelaverasizlar.